köpçülük 90% başlovchilar uchun o'sha savolni berishadi. Qanday boshlash kerak degan. Men eng asosiy 5 ta narsani aytaman. Ya'ni o'sha 5 ta narsa eng muhim hisoblanadi. Agar o'sha 5 ta narsani to'g'ri qilsangiz, siz o'rganib ketishingiz oson bo'ladi va tez-tezga kirishib ketasiz. Buni birinchisi mentor topish, ya'ni ustoz topish. Har doim birinchi har bir sohada har bir qaysi kasb bo'lishidan qat'i nazar ustoz topish birinchi o'rinda turadi. Ilm olish bo'lsin yoki kasb o'rganish bo'lsin, yaxshi ustoz topish birinchi o'rinda turadi. Yaxshi ustoz ko'rmagan dasturchilarda o'rtacha, ya'ni unaqa kuchli mutaxassislik kamdan kam yoki uzoqroq muddatda chiqishi mumkin. O'zida harakat bo'lishi mumkin, ko'proq vaqtda natijaga erishishi mumkin-da, ya'ni bu shunchaki solishtiruv. Bu birinchisi. Ikkinchisi communication skills dedi. Ya'ni muloqot qilish qobiliyatini shakllantirish kerak. Chunki dasturchilikni ko'pchilik o'ylaydi faqat kod yozishdan iborat deb o'ylaydi. Unaqa emas. Ya'ni communication skills bu, ya'ni proyektda masalan aytaylik 30% meetinglar bilan o'tadi. Ya'ni bu yerda daily masalan har kunlik o'sha hisobot beriladigan nimalar bor yoki bo'lmasam o'sha proyektda qanaqadir muammo chiqsa project menejerlar yoki product ownerlar yoki dasturchilar o'zaro bir-biri bilan gaplashadi. Ya'ni masalan aytaylik, aynan hozir mening ishimda ishchilar har qaysi har joydan. Masofada ishlagandan keyin dunyoning turli joyidan. Bu muammoni bir-biriga tushuntirish uchun to'g'ri yetkazib bera olmasa, bu muammo bo'ladi. O'shaning uchun communication skills har doim birinchi o'rinda turadi. Uchinchisi Google'ni to'g'ri ishlatishni bilish kerak. Google'dan to'g'ri izlashni bilish kerak. Buni alohida o'zi katta bir nima? Ya'ni bilsangiz-da, masalan, o'sha bir narsani izlagan paytda Google'da to'g'ri kalit so'zlar bilan tanlash va uni qaysi saytdan izlash, uni bir qancha bir qiziqib ko'rsangiz, ko'p narsasi bor bu yerda-da. Ya'ni o'sha narsani yaxshi bilib qo'yish kerak. Chunki ishlash davomida har doim ham birovdan so'rab sizga maslahat berilmaydi. Ba'zi narsalarni o'zingiz spravishnikni ochib o'qishingiz kerak bo'ladi. Uni hamma detallarini dasturlashda yodlab qola olmaysiz. O'sha Google'dan unumli foydalanishni bilishlik bu o'ta muhim turadi. O'sha Facebook'da ham mana IT'da bir ikkita kanallar bor. Masalan, qanaqadir muammoga uchragan bo'lsa yozishadi. Menda mana shunaqa xatolik chiqdi, nima qanday yechamiz deb so'rashadi. Keyin ko'pchilik javob yozsang, Google'dan so'ra deb yozadi. Albatta Google'da mana bu narsalarni yechimi bo'ladi. Ya'ni 90% standart xatoliklarni hammasini yechimi bo'lishi aniqda, ya'ni so'ra faqat to'g'ri kalit so'zlar bilan to'g'ri izlashni. Bu ham muhim narsa. Demak, uchinchisi bo'ldi. Demak, birinchisi yaxshi ustoz topish, ikkinchisi communication, ya'ni muloqot qobiliyatini rivojlantirish, uchinchisi Google'da to'g'ri ishlata olishlik va to'rtinchisi har kuni doimiy uzluksiz kod yozish kerak. Bu juda ham muhim. Ya'ni doimiy ishlash kerak. Bu narsa bo'lmasa, ya'ni uzluksiz o'rganish bo'lmasa, IT sohasida o'sish bo'lmaydi. Chunki aytaylik, masalan, shaxsan o'zim shu paytgacha 10 yil davomida standart proyektda ishlamaganman. Har safar yangi narsa, har proyektda yangi narsa o'rganishga majburman. Bu bitta minus va qiyinchiliklardan bittasi, lekin o'sha o'rganishni yaxshi ko'ruvchilar uchun va tez o'rganish, o'rganish bir narsani tez o'rganib olish o'sha qobiliyati bor insonlar uchun bu muammo emas. Har kunlik doimiy o'sishda bo'lish kerak. Qolgan sohalar kabi. Masalan, matematikani o'qituvchi bo'lgan odam unaqa unchalik shart emasdir. Masalan, u chunki o'sha o'rgangan narsalar bor, temalar bor. Ma'lum bir fizikadan ham masalan narsalar bor. Ular har kuni o'zining sohasida ko'p narsa qo'shilmaydi, lekin IT sohasida har kuni frameworklar, yangi texnologiyalar kirib keladi, yangi yo'nalishlar ochilyapti masalan-da. Bu degani eski texnologiyalar masalan hozir ishlatilayotgan 5 yil oldingi texnologiyalar hozir ishlatilmaydi. Hozir eng oxirgilari yana ish o'rganib ularni ishlatish kerak bo'ladi. Bu 4-inchisi. Va 5-inchisi o'shalar ichida open source proyektlarda contribute qilish kerak. Ya'ni open source proyektlar bor. Ya'ni bu ochiq kodli proyektlar hisoblanadi. GitHub'da masalan, ya'ni bu yerda juda ham qiziq zadachalar qo'yiladi, ya'ni muammolar qo'yiladi. O'sha muammolarni yechib,
Bu yerdan yoki shunchaki kuzatsangiz ham kim qanaqa qilyapti. Bu yerdan ham ancha narsa o'rgansa bo'ladi. Chunki u yerda eng yaxshi optimal yechimlarni, ya'ni u yerda community bo'ladi. Shu communityda open source da bolalar o'sha programmistlar o'sha yechimni analiz qilib, keyin ruxsat berishadi. Ya'ni tasdiqlashadi, keyin qo'shiladi siz yozgan kod. Bu ham bitta maslahat. Mana shu 5 ta narsa bor, keyin undan tashqari yana boshqa narsalar ham bor, lekin ularga hozir to'xtalib o'tirmayman. Bu narsalarni mana shu 5 ta narsa asosiy muhim narsa deb bilaman dasturchi bo'lish uchun. Hozir